Hammaga salom, obunachilar. Sizlar bilan Ajifak va Bo'ron. Bugun bu bizning videomizni bu maktab serialining birinchi qismi. Qolgan qismlari ham chiqadi. Siz u uchun obuna bo'lib qo'yishingiz kerak. Qani biz maktabga ketdik. Mana narsalarni, poyezdchalarni olamiz. Ketdik. Xayr oyi, xayr dada. Yaxshi borib kel. Mayli. Endi biz Bo'ron menimcha maktabga menimcha Bo'ron allaqachon borgan bo'lsa kerak maktabga, chunki u har doim birinchi bo'lib borardi. Ketdik. Mana keldik. Salom Bo'ron. Poyezdchami? Ketdik. Kir. Assalomu alaykum ustoz. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Nima kech qoldingizlar? Bizani bitta ishimiz chiqib qoladi-da, o'sha uchun kech qoldik. Shunaymi Bo'ron? Qani o'tiringlar, bo'lmasa. Yozinglar doskadagi. Hammasini yozib qoldirdim. Deb berasiz. Yaxshi. Yaxshi, ustoz yozdim. Mayli. Bo'lmasa endi bitta she'r yozamiz. Vatanimiz denglar. Vatanimiz. Ha, ustoz. Vatanimiz. Ustoz, tasavvur qonim och qoldi. Mayli, hozir 2 sekunddan keyin tanaffus bo'ladi. Hay. Jing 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 jing. Ure, tanaffus bo'ldi. Hammang tanaffus bo'ldi. Boringlar tanaffusga. Xayr ustoz. Qonim och. Men ovqat olib kelmanman-ku. Ma ovqatimni oy. Rahmat. Ma, nonim. Ma anaqa pechenye qo'ydim. Nyam nyam. Nyam nyam. Ma qonim tegdi. Ana men uyga ketsam bo'ladi. Mayli, xayr. Xayr ustoz. Mayli, eta, barvaqt kelinglar, kech qolmasdan. Aha. Men nimam poyezdcham, mashinam yurmayapti. Bo'ladi. Ana yangi 7 ton qo'y o'tay. Ana olgan yo'yi tamom. Ketdik. Do'stlar, bu videoni qolgan qismini ham chiqishini xohlasangiz, kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Shunda qolgan qismi ham albatta chiqadi. Biza hozir narsa endi ketdik. Uxlaymiz. Ertalab bo'ldi-ku. Anamon ertalab bo'ldi. Uyga boraylik. Ana bayram kiyimlarimni kiyib olaman. Albatta kiyim bilan kirish mumkin. Mana. Buni esa qo'yib qo'yamiz. Ketdik. Olg'a. Bugun sayohatga chiqamiz. Qilichimni, boltanamni olamiz. Biz Az bilan bu safar bitta chiroyli uycha qurmoqchi edik, daraxt kovlab. Xayr oyi, xayr dada. Qayerga ketyapsan? Bo'ron bilan birga bitta joyga aylanishga ketamiz. Mayli, xayr. Endi ketdik Bo'ronni yoniga. Menimcha Bo'ronga aytib qo'yishim kerak edi. Ha, mayli, Bo'ronni uyini qayerligini bilaman. Mana Bo'ronni uyi. Tiq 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 tiq. Qitdi, Bo'ronni uyi qitdi, g'alati. Salom Bo'ron. Ma o'qim qani? Mana menga ke. Ma, ol Bo'ron. Bo'ron, bugun sayohatga chiqamizmi? Ketdik, go. Bu onangmi, dadangmi? Sanga o'zini ma sen otammi? Voy. Men nima yomon bo'pti? Ey, kechqurun bo'pti. Menimcha uxlab bo'lganimiz yaxshi. Mani uyimga uxlaymiz-ki. Hozir. Nima uxlab bo'lmaydi? Yo'q, uxlab bo'lmaydi. Mayli, uxlayveramiz hozir. Ey, nimaga berasan, berasan? Yo'q, yo'q, uxlaymiz. Ketib tepaga uxlaymiz. Yo'q, bera, shira uxlayver. Eshik yo'q, nimadan qo'rqasan? Yo'qsa, oy qiynab qoldi. Ma seniki o'zim seni. Ertalab bo'ldi. Ketdik Bo'ron sayohatga. O'zim ana shu yostiq, hozir ana shu yostiqni qo'yib chiqay. Ha, mayli Bo'ron. Hozir. Bo'ron, men seni o'sha o'rmonga kutaman. Qilichani olib, bugun daraxt chopamiz, keyin uy quramiz Bo'ron bilan. Mana boltam bo'lganman, chopamiz. Umid qilamanki, merimiz urushmaydi. Do'stlar, bu videoning ikkinchi qismi. Voy, aytgancha, maktabimiz bor edi-ya. Tez borish kerak. To'xta, bu o'tirman, yo'q. Juda mazali. Ha, mayli. Men ketdim. Ustozimga bironta bahona qilamizmi? Ketdik, maktabga. Olg'a. Ustozimlar endi bizani urishadilar. Tez pastga. Tez. Narsani, конечно, ana bu. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Nimaga kech qolding? Ustoz, nima daraxt chopayotgandim, esimdan ham chiqib qolibdi. Endi bu yerni chiroyli qilib artib chiqasan, kech qolganing uchun. Tez bo'l artib chiq. Deyman, unga yordamim kerak. Mana. Ustoz artib bo'ldim, hamma joyini chiroyli qilib artdim. Yaxshi bo'ldi. Men prezident, men ketaman. O'tir joyingga. Yaxshi. Hozir men buni eshikka. Yo'q, ustoz, bizga qachon javob berasiz? Bugun ikkita dars bo'ladi. Ikkita dars? Ha, ikkita dars bo'ladi. Quruvchilar dars ham qo'shildi bizga. Qanaqa dars ustoz? Men nima qildim? Menga o'qitding. Uncha ham bo'lmaydi, men to'g'ri maza qildim. Tayyor. Endi keling bu taxtalarni taxta Manya bitta bir. 48 ta. Manya bir. Yarmini yerga qo'y bir bittasini. Yerga qo'y bir. Yur. Yerga qo'y bitta bir. Hay, buyurun beraman. Yur, ketdik bitta joyga. Siz bizga bitta joy bering. Kasal bo'ldim. Kiro beraman. Siz bizga joy bering. Bitta kasal bo'lib qoldik. Ana bu bir vaqt kasal edi. O'shanga javob bering bizga. Mayli, sizlarga javob, lekin ertaga bering, tuzalib ketsin. Ha, ketib bering. Qo'ysam berdi. Ber. Yo'q, qo'yaman, o'sha yerdan sen olasan. Mana qo'ydim. Yetadi. Ketdim, qo'yganimdan. Ana beradi biza sayohat videomizga chodir chaqiramiz. Shunaymi? Ana beradi, mana chodir chaqiramiz. Buyurun, lavaga tushib ketibdi. Yordam! Chiqaraman. Qayoqcha nimada qo'yaman? Ha, bu rolikchan mana shu yerda o'tirib tirik qiladi. Ayni. Jonim ketyaptimi? Oltin o'rni ye. Mamga o'tir, mamga o'tir. Odamni yemagani jon ketmayapti. Я не таю. Ketdi, ketdi. San bor daraxt chopki. Och. Hamma oq daraxtlarni chop. Och. E, qo'chim uni uy quramiz-ku, nima buncha bo'lsan? Kichkinagina uycha bo'libdi, ha mayli. Yangi kichkina katta yo'q hech yerda. O'zini daraxt chop qo'y. Do'stlar, kelinglar maktab tepasiga chiqamiz. Ketdik. Mana maktabimiz chiroyli. Ustozim aytdilar, o'sha uchun bu yerdan bitta narsa taxlab olishimiz kerak. Sen haqli qo'yding. Uy qo'ysam. Achibay qanaqa yo'q bo'lib qo'yding? Namcha kichkina u Ketdik uyimizga boraylik, uyimizni taxlaymiz. O'zini uxlayim kelibdi. Tez kelayotgan. Bu qayerda damim paydo bo'lgan ekan yo'q. Tez bo'l. Ustoz hozir buyurun kelayotgan. O'tir darsingni qil. Ha, siz. O'zini choda chaqamiz. Do'stlar, agar shu videomizga 1000 1000 ta emas, mayli, 900ta mayli 32 ta like, 32 ta obunachi kelsa, bu videoni ikkinchi qismini qilamiz. Undan ham ko'p obunachilar kelsa, 3-chi, 4-chi qismlarni olishni boshlaymiz. Hozir bu videoni tugatayotgan vaqt kelyapsizki. Sizlar bilan xayrlashamiz. Ketdik, Bo'ron yoniga boraylik. O'zim Buyurun. Manga cho'dagi onaga kel. Bo'ron qanasan? Ha, sen o'yna teshib o'yna o'yna. Bo'ron qanasan beraki? O'yna yo'qmisan? Ha, yo'q. Surganing yo'q. Kibira. Videoni tugatamiz, kibira. Hasan. To'xtatdi. Obunachilarga xayrlash. Ki, beraki. To'xtat. Beraki. Tamam, hamma qo'yadi. Ke. Ke. Ana beri o'tir, ana beri o'tir. Beraki. Bu yoqqa kel. Ana beri o'tir. Ana beri o'tir. Do'stlar, gapir buyurun. Hammaga xayr. Va ajibak. Bo'ldi. Hammaga xayr.